Assalomu alaykum hammaga. Topdi, Ye, mana man topdim. topdim. Bitta, Man topdim. bitta, Bittalik topdim. Man ham topdim. Kim qo'y? Bitta savol ham Mana bermayman. savol bermayman. Birinchi man aytaman. Ayting. Voy, sizga imkon. Ha, xo'p. Ayting, ayting. Kamila. Man Bobur bilan Kamila chiqadigan Lolo. qiz Kamila. Lekin. Charchamayapsizmi bo'ldi, Bobur? Ammo Ular boshida ular- toshkentcha gapirib yuboring shevada. Ular yuztalik. Ya, Bobur Mansur bilan chiqadigan qiz deb ular. Familiya nima edi? Vladislavna. Shunaqa Hop, edi. savol, sizga zo'r savol. Iltimos, можете со мной разговаривать на русском? Да, конечно. Bo'ldi. Ya, на русском emas. Toshkentcha shevada bu narsa. Lekin. Assalomu alaykum, qanday bo'lyaptimi? Yuztalik bo'ldi. U savol javob shart emas. Hozir ichidan sizcha bunaqa proyektda qatnashmay 100% topib olishadi. Ova gapirish maneringizdan bittada topamiz. Bu zo'r narsa, bu zo'r, hamma taniydi sizni degani. Zo'r. Va chalg'itmoqchi bo'linglar, iloji yo'q. Taniysizmi? Taniysizmi deyapman. Taniysizmi deyapti. Ha, taniymiz. Taniymizda. Yana o'ylab ko'ring ekan. Lekin Bo'ldi, o'ylab Bitta ko'r. gap aytaman, Vaqt kam, bitta gap vaqt kam. aytaman. Singlim, man internetda yorvoz gap yo'q lekin. Ha, yo'q. Yuqorida bejizga multfilm haqida gapirmagandim. Ochamiz. Multfilm qizimiz-ku bu. Bo'ldi. Ani dirlayapti. Assalomu alaykum. Alloh. Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Rahmat, xursand bo'ldim chaqirganingizdan. Biz chaqirganimizga xursand bo'ldik. Charchamayapsiz. Bitta sheva gapirish maneradan. Barakalla, Komila. Men shevamni o'zgartiraman chog'imdan, ha? Siz anavi tashriq qog'ozingizga aylangan gaplaringiz bor-u. Hakamlar so'radi, lekin unaqa ochilmadingiz, eshitaylik. Yo'q. O'ylaydi, o'zimni olsaydi.